алейкум айтуслар, хонымлар ва жанаплар. Хаммаларызга байрам оны кайфият тилейбиз. Тити рухият тилейбиз. Күнүңүз сырмазмун, яхшы амалларга бой болсун. Билесизми, 28 декабр санасында сиздин менен дидолашып турабыз. Хозирки ташрифимиз, демак, арабхона Бирогиз махалласида истиқомат қилувчи Жумагул онажонимизга Владивостокдан алангалик саломлари, ошида чиройли соғинч гулдасталарини бугун узоқ ўлкаларда Қор бобомиз билан биргаликда етказяпмиз. Бу табрикни, бу сюрпризни Шўҳрат акамиз ҳамда Шербий акамиз Чарозхон опамиз номидан. Азизлар, биргаликда кеттик уларга қувонч улашамиз. Қалблар қувончларга тўлсин. Биздан узоқлашмай. Бугунгиси ҳаммасидан бошқача бўлади. Энг муҳими, онахон буни кутмаганлар.
ona gine kil poinge min düz çökey mine bakan kullaringden kel bir upay bahringe boş koysam gamlar çekinedi yüreğimden gam alamlar tökeledi Kanı bitti, mucize roy bir sayede Ya bir sihir kullarımdan kir sayede Ona canım kuzlarından nur bulardı Ona canımızda bana tabi yedilerim karşılar Kutlarımı böyle bu adet koyuyabilirler Ona canımızda bugün Şöhrat ekemizi, Şedi ekemizi, Şirali edildeki insanlara fakat bugün sözü çok oluyordu. On bir ziyada bulsa. Bilmemiz ona çoğunun çüneyim ve misalın gelir. Kuzlarımda yolları geliyor. Her gün sakatla şonke kadar böyle çoğunun kilisiydi. Musafir yurtlarda yürüttü. Farzardım Allah'ın panahı da bulsa. Bari günümde bulsaydı diye. Savunçlar ile gözlerde bugün mihir savunç yaşlara kalkıp durdu. Bana şu an umuriz uzun bulsun. Yaşkın izgün bulsun. Kamağımızda dilimizde kettilegimiz bitti. Cuma gün anacanımızın umarları ziyada bulsun. İn yaman kulları bugün gideyi bulsun. Tarihleri dağlardan da falan. Aziz boşları aman. Rızkları bütün. Kile yakın yengil ise hayırlı, baraketli. Sağlıklı girsin anacanımızın rahmat. Aziz anacımızga halakıp kımen tursayla biz farzatlarına tuğla tuğkızdindeki izgorlarını yetkazışka hareket kılamız. Aziz anacım, ne bu giyirle yapsız? Kursançılıydın ha? Bugün sizi aldırken maçbur olup kaldılar, şokrattaki aynısı. Aycanım, fakat aman bile yapışkalarda, kuzlarda, yaşlar bile bana bakırım ki kimseydi farzandım. Biz rokkına onu bakırımge basır. Rahat kemanını kurup, hizmetimde bulsaydı, izzetli de bulsaydım diye niyette durdular. Onun için, boramadım aldışka doğru geldi. Lekin bugün, sürpriz yuvargım geldi. Az bu seyam ilingim geldi. Kurup kesin rüzgarını durmuştu hamları. Şu hamlarda hamasını orkestirip, hamat yazıp uçup oradan bulardım. Ama onun için, musafir oğlingizini keçirip. Sizi şükranlı oğlingizde, yoğlingizde duralmagen uçup. Jolli, dildeki izhorlarni yetkaza olmagan Shohratjon o'g'lingizni 9 yildan buyon sizni ko'rmaganlar. Charozxon opamizni, Sherbichon akamizni sizga dildeki, qolaversa dunyodagi jamiki yaxshi niyatlarni faqat siz uchun tiladilar. Aziz onajonimiz, faqat bolam deydilar. O'tirsa ham, tursa ham. Faqat bolam deydilar, hattoki xasta yuraklari ursa ham. Onajon, siz oldingizda albatta juda ham qarzlarimiz ko'p. Bu qarzlarni bilmadim, farzand burchini ado etamiz deya uzolamizmi, yo'qmi? Lekin o'z bo'lsa-da qalbingizga quvonch ulashimiz keldi. Chehringizda kulib turgan ko'zingizdan tabassum, lablaringizdan kulgu armasin. Sizni juda ham yaxshi ko'rib, sog'inib qoluvchi musofir farzandlaringiz dedilar. Albatta, ona uchun qancha ta'rif bersam ham ta'rif Tarif uchun so'z kamlik qiladi. Chunki onajonim bizni hayotimiz. Onajonimiz borligimiz. Rahmatli dadamlarni xotirlamay ilojimiz yo'q. Bugun mana shunday muborak kunlarda oramizda kezib turgan bo'lsa ruhlari ajab emas. Yotgan joylarini yaratgan shohsday jannatlardan qilsin-u arvohlarni biz farzandlarga, onajonimga
madadkor qilsinlar. Oxiratda yorug' yuzli bilan dadam bilan jannatlarda ko'rishish nasib qilsin dedi. Azizona jon. Siz ular juda ham yaxshi ko'rishlar. Va albatta yoningizda bo'la olmaganlardan afsusda ekanliklarini takrorladilar. Siz uchun ikkimizga she'r o'qib berishimizni iltimos qildilar. Agar ijozat bersangiz, shu she'rni o'qib eshittiramiz. Onajonim, mehribonim, duo qo'yim, sashtakaxon. Quyoshimsiz, quyoshimsiz boshim uzra mehrat sochgan. Qanotimsiz, sahrolaru qirdan oshgan. Jigarbandim, baxtin devor, jondan kechgan. Jondan sevgan, mehribonim, onajon. Aytgan pandu, hikmatingiz quloqimda. Oq suti pok, mehribonim, bizga umr bag'ishladingiz. Boringiz, boringizni o'zi bizga bir dunyodir. Jondan sevgan, onajonim, mehribonim. Kelsa, neki zahmat hargiz qoshingizga. Asrab bizni ko'tardingiz boshingizga. Arzimanmi onajonim? Arzimanmi bir og'iz shirin so'z? Yoki ko'zingizdan to'kkan yoshingizga. Jondan sevgan mehribonim onajonim. Siz bo'lsangiz yashnaydi mudom qalbim o'yin. Siz bo'lsangiz yangrar ko'nglim kuyim. Qarzdorman onajonim. Qarzdorman oldingizda bir umr bo'yi. Jondan sevgan mehribonim onajonim. Suyaray desam suyanch tog'im sashtakaxon. Siz mening makkamsiz, madinamsiz, borimsiz. Sizni borligingizni o'zi bizni davlatimiz dedilar. Boshida chiroyli dil izhorlar, dunyodagi jami yaxshi niyatlarni tilagan Shuhrat akam, Sherbi akam, Charozxon opamiz Vladivostokdan nomalari edi. Bitta bir grant qarsagilar bo'lsin. Aziz onajonimiz umringiz uzun bo'lsin. Buzurdim sahardan shomga qadar duolar qiladilar. Duolari ijobat bo'lsa. Shu bugungi kunda bilasizmi? Allohga yaqin bo'lsinlar deya. Allohning nomi zikr etilgan. Qolaversa qalblarimizga iymon nurini mustahkamlik degan. Kalom Qur'on. Yer yuzidagi eng buyuk ne'matlardan biri muqaddas ushbu ilohiy Qur'oni Karim kitobini sovg'a etar ekanmiz. Onajonimizga ikki dunyo saodatda hamroh bo'lsin dedilar. Jannatlar bilan siylasin. Allohning panohida bo'ling ilohim. Man bo'lganimga qadar qilib qolmang onajonim deya niyatlar bildirdilar. Bilasizmi? Juma kuni onajon. Asli onani yaratmasin ekan. Ona faqat bola deydi. O'tirsa ham yuqorida aytganimizdek tursa ham. Hatto xasta yuraklari ursa ham. Aziz onajonimiz uchun jonimiz fido. Musofirda yurib bugun mana otani qadrini bildik. Onajonimni zahmatlarini bildik. Qadoq qo'llari bilan birovdan kam qilmasdan shu kunga yetkazib qo'ygan ham ota, ham ona bo'lib dadamdan so'z bizga dadamning o'rnini bildirmasdan katta qilgan onajonimiz uchun jonimiz fido, jon fido. Onajon,
sizni judayam yaxshi ko'ramiz. Biz musofir farzandlaringizni kechiring. Inshaalloh bag'ringizga borib, duoingizni olib, muqaddas bo'saringizni peshonamizga qo'yganingizda butun dunyo yorishib ketganini his qilish biz musofir farzandlaringizga nasib qilsin dedilar. Keling, Jumagul onajon, bilasizmi? Ona duo qilsa, hamma narsaga qodir bo'lar ekan. Onani duosi farzandlarni asraguvchi iloh bo'lar ekan. To'g'ri, osmonda farishta borligi rost deyishadi, lekin yerdagi farishta farzandlaringiz uchun siz bo'lganingizni ular bugun anglab yetdilar. Keling, ikki og'iz duolaringiz dildagi nomalaringizni unutilmas lahzalarimizga muhrlab qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Balajonlarim. Sizlar olib kelgan balajonlarim, qizlarim. Umrlarim, umrlaringiz uzoq bo'lsin, ruhlaringiz bo'lsin. Shohir yurtida musofir bo'lib ishlab tovuq tutib kelganlarim yaxshilik kunlarga buyursin. Alloh o'z panohida asrasin balalarimni. Nima bo'lsa ham ikkovlarini ham kelib balalarimga egalik qilinglar. Keltirib to'ylasini uylaringizga yetkazib Hamisha tinchlik sog'lik bo'lsin. Beshta balam, besh o'g'lim qushcha qarisin. Umrlarini uzoq rizqlarini butun qilsin. Rossiyada yurtdi uchtasi, to'rttasi. Sog' bo'lsa, sog' kelsin. Eson omon yangi yillar, yangi baxt olib kelib, ikkovim kelsin, uch o'g'lim va hammasi to'lib toshib kelsin deb balalarga iyasin. Faqat Allohdan shuni so'rayman sizlar, sog'liklaringizni. Faqat kiyinib, men bag'rimdan bir kiyinib bo'ldi endi hamma ishlarimni yig'ishtirib 9 yilda bitirgan, bitirgandir endi. Ham qomar, endi kelsin uyiga, deyga, egar qilsin, men ham ko'kragimni kirib endi hamsiyalarimni oldida, onalarimni oldida, do'st dushmanlarimni oldida ko'kragimni kirib, men ham balalarim keldi deb endi egar qilsin balalar. Faqat shuni so'rayman. Faqat kelsin boshqa Başka hiç anlamı yok intiham kumar. Benim yeni malikim yendi. Peygamber yaşı kudağa mukaddes su almış üç kökü yaptı. Yendi ki tuğla kıbırsın. Nasıl kusam ilahım. Katta katta katta. Umurlarınızı uzak kıyın. Yani iyiler, yani vakti okuyun. Hemen gel. Rahman aziz onajon, haqiqatan bugun shuhrat aka yomon she'r deyotgan shuni aytib turuvdilar, mani yodimdan ko'tarilibdi. Onajonimni payg'ambar yoshlari, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kunlari muborak bo'lsa, albatta buni kelib 64ga chiqqanlarcha chiroyli davralarda to'y qilib beramiz. Shu uchun ishimizni surishga majbur bo'ldik. Onajonim uchun dugonalarini, do'stlarini, sinfdoshlarini, qo'ni-qo'shnini, qarindoshlarini chaqirib, chiroyli katta davralarda to'ylar qilib beraylik, niyatlarimizga yetaylik. Payg'ambarimizni ummati Allohni esa sevgan bandalardan biri bo'lsinlar. 70lardan o'tsinlar, 80larda sakrab, 90da to'xtashib, 100 bilan yuzlansinlar. Biz ham farzandlari mana shunday onani farzandimiz deb ko'krak kerib, mag'rurlanib, faxrlanib yuraylik. Onajonimizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zimlardamiz deya shunaqa bir izhorlar faqat bugun farzandlari uchun bo'ldi. Farzandlarini onajonlari uchun bo'ldi. Endi aziz onajon shu davramizga she'r aytganmi qizlar, adashmasam. Muslimaxon. To'g'rimi? Muslimaxon uchun bugun qorbobo qor qizlarni jo'natdi dadajonisi. Qorbobomizga aytib yodlagan she'ringiz bormi? Endi qarang, kelishib olaylik. Qorbobomizga siz she'r aytasiz, qorbobomiz sizga katta sovg'a beradilar. Qorbobomiz oppoq, qorlar to'kilib bo'yinchoqning. Eh, rahmat. Qani qorbobojon? Yashang, yashang. Bo'ladi. Endi Muslimaxon, nima deymiz, dada
bobomizga. Katta qiz bo'lsin Ilohim, dadajonisini qizi ekanda bu kishi. Papina dochka deydi ruslar. Dadasi ham juda ham yaxshi ko'rganini, sog'inganini bot-bot takrorlardilar. Ilohim, Shohrat akamiz, Sherbiy akamiz, Charizxon opamiz vaqtingizga kelsin-u, biz ham sizni payg'ambar to'ylarini katta qilib berganlarda kelib, yaxshi kuningizda ham nafas bo'laylik. Aziz onajon, endi qarab turmanda hozir hamma davrada bu bayramona kayfiyatda turibdilar. Keling, shu g'alalarimiz bo'lsin-u, darvoza onajonimiz g'ubordan chiqib o'ynatdilar bayram, bayramga o'xshasin. Qorbobomiz bilan birgalikda. Qani muslimaxo? Shamchiroqlarni yoqamiz.
sevgili shamchiroqlarni yoqamiz. Shukronali dasturxonlarda tatlarimiz bezak qilsin. Har bir gala nolchamiz Amiraya bilan. Jon kerak bo'lsa jonini fidolik qilib yashaydigan inson kim? Bu bo'lsa ona bo'ladi. Onajonlarimiz dunyo turguncha tursinlar. Har bir onajonlarimizni chehralarida tabassum, lablarda kulgu bo'lsin. Biz bugun musofirni tabriklarni qo'limizdan kelgancha yetkazishga harakat qildik. Hozir ayni daqiqalarda Shohrat aka ham, Silviya aka ham pulmoni efirlarda tomosha qilib turibdilar. Ularni ham mana bugun bag'ringizga otilib kelishlarini istab turibsiz, ulardan eshitib ko'rib turibdilar. Aziz onajon, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shu edi. Agar farzandlaringizga tabriklarni sizga yetkazib, qalbingizga xor bo'lsa ham quvonch ulasha olgan bo'lsang, bilingki, oldimizga qo'ygan maqsadga to'la-to'kis erishdik. Har biringizga azizlarimiz, yangi yil muborak bo'lsin. Xonadoningizlarda baxt, tinchlik, xotirjamlik hukmronlik qilsin. Zafarlar, omadlar, sog'likli, barokatli yilni qarshi olarkanmiz. Endigi diydorimiz yangi yilda qorbobojon. Yangi yilda ko'rishguncha azizlarim. Assalomu alaykum. Men shu shuncha nimalarni qilib kelgan, shuncha yillardan kelgan, izzat, hurmat qilib kelganlaringiz uchun. Sizga izzat, hurmat qilib kelganlaringiz uchun kajonlarimni yeming rahmatlar aytaman sizlarga. Men shu ikki ukamda ayajonimiz juma bo'l. Men yoshlari bugun 13 yosh to'ldiribdi. Alloh bunga bundan ham katta yoshlar bersin. Bolalarini huzurini halovatini ko'rsin. Ko'g'inamda oxiratlari obod bo'lsin. Yotgan joylari shohsiz jannat bo'lsin. Mayliga shuncha tashu taradilar qilib shayxda turib, ayajonimni tabriklayinglar deb sizlarni shuncha yo'ldan yuvaribdi. Ular ham dunyo turguncha tursin. Charaljon, Shuhratjon, Sherbekjon, dunyo turguncha turinglar. Allohim sizlarni o'z panohida asrasin. Tulib toshib kelinglar Talanjon, hammalaring uylaringni bitirib, moshinlar olib minib, ildan haqdan yomg'irmanglar. Dunyoni asragan Allohim sizlarni ham asragay. Sizlarga Allohim kuch quvvat bersin. Mana ayajoningda hammalaring yig'ilishib, tuna bo'lishib, Navrijon, hammalaring sizlardan Allohdan so'rayman baringni. Xudo ko'pni asrasin, ko'p xatarni asrasin. Shuhratjon, Sherbekjon, Xudo kuch quvvat bersin. Ayajoningda hech bo'lmasa umraga jo'natishlaringni men Allohdan so'rayman sizlarga. Butun dunyo tinch bo'lgay, osmonimiz musaffo bo'lgay. Yurtimizga hech qachon kuch tegmasin. Podshomiz omon bo'lsin. Allohimni shu ko'rsatib qo'yganiga ming bor shukronalar qilaman. Yedirib, ichirib, kiydirib, qondirganiga shukr. Shunday jajji sizlarga shunday balalarni berib, dadam keladi, dadam keladi. Kutib o'tirgan Allohdan ming bor shukr qilaman balalaringga. Balalaringda Alloh dunyo turguncha turg'izsin. Qo'ylaring bilan, uyiching bilan hammalaringni xudo panohida asrasin. Ukajonlar dunyo turguncha turizlar. Yangi yillarimiz hammaga bir omadli, muborakli yillar kelsin. Hammani uyiga Allohim ko'pchilik bo'lsin. Ko'pda qatarda hech kim ozaymasin. Alloh panohida asrasin. Sizlar berganlaringiz uchun rahmatlar aytaman ukajonlar. Ko'p yashangizlar, dunyo turguncha turizlar. Shuncha yillardan xonalaringizni tabriklab shiklinibsizlar hammalaringiz. Qo'yinglar sizlardan. Assalomu alaykum, hurmatli hammamiz og'aylar. Men bugun singlimizni 63 yoshini nishonlayotgan ekanmiz. Bu singlimiz bundan ham ko'proq umr ko'rsin, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Men shuncha tashvish qilib, mana
birçaştırırken salga cinatçı manı oğullarımız, kızlarımız Şuracan, Şuğurmaz, Şirbek, Mular, Şarap, oylar, manı şu Sülpriz, Ünvaklanırken benim şu oğuzu kızıkıp Ünvaklıydım. Kattar anlatırken, sağ bunlar, aman bunlar, bana şu bollarımdı, onamdı, hıydık içimdi, ölmastıka sağ aman bu, Allah'ını parağıza sağladınızlar diyem, bana şu bolacaklarımdı, başa kip, egalık kip, elden kambumay, toy tamaşa kip, kilisenge tırak dağsınız. Sizlerken kattar anlat, bana şu ölmanızı, tuğulgan kuduka, Afrika derslerimde, güvetkelerimde kip, Kigadan mutsin katran katran amat umrdan uzoq bo'lsin. Bo'l. Oliy salomat bo'lsin. Sizga ko'tarib, barcha qarshi kelar, hammasini umri uzoq bo'lsin. Rossiya devlarida umri uzoq bo'lsin. Topqonlarni yaxshi kunlarga, to'y tomorqalariga buyursin. Sog' salomat, didor ko'rmasin Alloh taolaning. Allohu akbar.